Assalomu alaykum. Kunning muhim voqealari tafsilotlari bilan efirda Zamon informatsion tahliliy dasturi. Ha, kelin. Assalomu alaykum, oyijon. Ha, Alaykum anaqa assalom. Kim bilan gaplashyapsiz? Oyimlarga aytayotgandim, Soliha butikka yangi kiyimlar kelibdida. O'zimga ham aytsangiz bo'lardi, shuncha paytdan beri olib beryotgandim, olib berardim sizga ham. Voy, rostdan, oyijon. Ha? Voy, zo'r обзор lar qilishibdi, oyijon. Hayit yaqin, sizga ham zo'r ko'ylaklar bor ekan, borib kelamizmi? Buvijoningizga ham hadyalik olish o'zi kerak, o'zimga ham olardim, sizga ham olib O'zim beraman. oyijonim. Kelinposhsha. Обзор larni bir ko'ramizmi unda? Ko'ramiz. Hayit ayyomi yaqinlashmoqda. Buvijonlar, onajonlar uchun hadyabop ko'ylaklar, итальянский штапель ko'ylaklarimiz, to'ybop desa ham bo'ladi, to'ylarga kiyishadi maza qilib, yumshoqqina. Размер larimiz turk размер ida 40, 42, 44, 46, 48, 50ga ham keladi. 104 dollar. Ko'pchiligi sevimli bo'lib ulgurgan ushbu итальянский батист ko'ylagimizni ikki xil расцветка da ko'rishingiz mumkin. Размер lari turk размер ida 42, 44, 46, 48, 50 размер gacha, narxi 99 dollar. Işte штапель ga o'xshamaydigan shunaqa итальянский штапель ko'ylagimiz, to'ybop, shunaqa hashamdor munchoqlar bilan, qo'l ishlari bilan bajarilgan. Размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48, 50ga ham keladi. Narxlari 89 dollar. Onajon, buvijonlarimiz, chillada maza qilib kiyadigan итальянский батист ko'ylaklarimizni ikki xil расцветка da, размер lar turk размер da 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 размер gacha, narxi 101 dollar. Yozbob, chillabop desa ham bo'ladi, konditsioneri o'zi bilan desa ham bo'ladi. Размер larimiz turk размер ida 42, 44, 46, 48, 50ga ham keladi. Narxlari 83 dollar. Итальянский батист ko'ylagimiz shunaqa archa archaga o'xshaydi. Расцветка lari ikki xil расцветка da. Размер lari turk размер da 44, 46, 48, 50, 52 ga ham keladi. Biroz большемерка roq, narxi 83 dollar. Итальянский штапель ko'ylagimizni qora sevuvchilar uchun shunaqa ranglaridan keldi. Uchburchak кокетка. Размер larimiz turk размер larda 40, 42, 44, 46, 48. Narxlari 93 dollar. Navbatdagi итальянский штапель ko'ylagimiz dumaloq кокетка da, orqa oldilari shunaqa kristal toshlar bilan ishlab berilgan. Размер lari turk размер da 40, 42, 44, 46, 48, narxi 97 dollar. Итальянский батист ko'ylaklarimizni shunaqa nafis matosi, yozbob, isitmaydi, qizdirmaydi, yumshoqqina, to'ybob desa ham bo'ladi. Bu ko'ylaklarimizni shunaqa кокетка, tagida qo'sha taglari bor, kristal toshlar bilan bezatilgan. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50ga ham keladi. Narxlari 83 dollar.